Assalomu alaykum Botirjon. Putinning yangi farmoni migrantlar uchun qanday yengilliklar beradi? Nimalar o'zgardi, nimalar o'zgarmadi? Assalomu alaykum. Avvalambor eng bizga ko'p beradigan narsasi o'sha ya'ni registratsiya, undan tashqari boshqa hujjatlarni qaysi birki 15 martdan keyin muddat tugagan bo'lsa, ularning muddati avtomatik ravishda 15 sentyabrga cho'zilib qolganligi. Ya'ni 15 sentyabrgacha asosan bizning migrantlarni e'tibor beradigan bo'lsak, hech qanaqa registratsiya muddatini uzaytirish uchun migratsiya bo'limlariga murojaat qilish shart emas. Ularning muddatlari avtomatik ravishda o'zidan o'zi shu 15 sentyabrga cho'zilib qolgan. Undan tashqari o'sha kimda RVP bo'lsa, vidno jitelstvo bo'lsa, ularning ham muddatlari xuddi shunaqangi holatda o'zgarib qolgan. Endi hozir bu yerda farq shundaki, ilgari shu 15 iyungacha cho'zilib qolgan hujjatlarning ichida patent, razishchinaya rabota kabi hujjatlar ham bor edi. Kechagi farmon bilan o'sha ikkala patent va razishchinaya rabota kabi hujjatlar bu hujjatlar ro'yxatidan o'chirilgan. Ya'ni kim bundan buyog'iga patent va razishchinaya rabota muddati o'zidan o'zi avtomatik ravishda cho'zilib qolmaydi. Ya'ni bularni muddatini uzaytirish uchun asos kerak. Ya'ni asos deganda patent albatta biz bilamizki, har oylik to'lanadigan shu avansli to'lovi to'lashga to'g'ri keladi. Shunchada farqi bor. Bizga endi foydamas ko'proq xafa qilishi mumkin bo'lgan tarafi migrantlarimizni 15-iyungacha o'sha pandemiya sababli migrantlarga patentsiz, umuman hech qanaqangi patentsiz ishga ruxsatnomasiz ishlash huquqi berilgan edi. Hozirgi kunda bu narsa bekor bo'ldi. Ya'ni kim bugundan boshlab patentsiz hech qayerda ishlash mumkin emas. Oldinga qanday bo'lgan bo'lsa 15 martgacha albatta avval patent rasmiylashtirib, undan keyingina ishlash mumkin bo'ladi. Ish beruvchilar ham faqatgina shunaqa qo'lida patenti bor, haqqi ishlashga huquqi bor migrantlarningini ishga olishga haqqi bo'ladi. Shu masalada yana bir savol bor. 3 oy patentsiz ishlash mumkin bo'lgan davrda ishga kirganlar nima bo'ladi? Bularda joyiga bir aniq bir hali bir nima deydi, ukazda o'zida hech qanday berilmagan, tushuntirish berilmagan. Lekin agar qonunchilik bo'yicha beradigan bo'lsak, albatta ular bugundan boshlab rasman ishdan bekor qilinishlari, ular bilan shartnoma bekor qilinishi kerak va ular qo'llariga shu patent olgandan keyingina ishga qaytarilishlari kerak bo'ladi. Keyingi punkt endi bu narsani bir qismi shubhagacha bo'lib turgan narsa edi. Ya'ni kim biz ilgari bilamizki, 15 martgacha bo'lgan davrda qonunchilik bo'yicha o'sha patentga topshirish paytida chegaradan o'tgandan keyin 30 kunlik muddat bor. Agar shu vaqt ichida topshirilmagan bo'lsa, mana Moskva viloyati, Sankt-Peterburg kabi regionlarda hatto 20 kundan oshiq bo'lsa ham qabul qilmasdi. Yo chegaraga borib kelish kerak yoki 15 minggacha jarima to'lash kerak bo'lar edi. Hozir shu 15 sentyabrgacha shu vaqtga qaramasdan patentga topshirish mumkin. Shunga qaramasdan qabul qilishadi. Endi bu narsa bo'lib turgan edi shu paytgacha. Endi yangilik shundaki, shu paytgacha nima bo'lgan taqdirda ham baribir o'sha migratsion kartada cel viz, ya'ni Rossiya kelishdan maqsadi rabota, ya'ni ish deb belgilangan bo'lishi kerak edi. Hozir shu kechagi yangi farmon bilan bu narsa ham bekor qilindi, ya'ni 15 sentyabrgacha Rossiya kelganingiz qachon bo'lishidan qat'iy nazar, kelganingiz qancha bo'lgan qat'iy nazar, migratsion kartada nima yozilganligidan qat'iy nazar bemalol borib o'sha patentga topshirib, patent rasmiylashtirish mumkin bo'ladi. Rossiyaga qachon kirib kelinishidan qat'iy nazar deyilgan, o'tgan yili kelganlarda registratsiya muddati o'tib ketgan bo'ladi. Ular ham ishga qabul qilinadimi? Patent beriladimi ularga? Patent berishlari uchun albatta ular avval registratsiyani o'sha rasmiylashtirish to'g'ri keladi. Hozir biz bilamizki, hozir shunaqangi bir unikal vaziyat paydo bo'ldiki, har qanday kimlik agar Rossiya kirishga taqiqi bo'lmasa, sud orqali bo'lgani bo'lmagan bo'lsa, o'sha qo'lida registratsiya bo'lmasa ham, patenti bo'lmasa ham o'zi yashayap turgan o'sha tegishli tumanda migratsiya bo'limiga murojaat qilib, albatta uyni egasini, ya'ni kim prilashashiya strana bilan birga borib, ariza yozib, barmoq izlarini topshirib, 90 kunga registratsiya muddatini cho'zdirib olish mumkin. Lekin registratsiya qilib olinadi va shu asosda keyin bemalol borib, patentga hujjat topshirishlari va rasmiylashtirish mumkin bo'ladi va bu narsa o'sha nazariy qilib olganda umuman shu odamni qonuniy holatga kelishiga olib kelishi mumkin. Ya'ni buni qanday holat bo'lmagan bundan foydalanmoqchilarni men taklif qilgan bo'lardim yurtdoshlarimizga. Ya'ni bu narsa keyin bo'ladimi yo'qmi? Ya'ni 15 sentyabrgacha balki 15 sentyabrga yo'llar ochilgan deb aytgan taqdirimizda ham shungacha hozir bizda imkoniyat bor, bemalol chegaraga bormasdan shunaqangi hujjatlarni rasmiylashtirib, qonuniy yurishga, o'zimizga bir zamin yaratishga imkon bo'ladi. Undan tashqari o'sha ilgariga bo'lgan narsalar, ya'ni kim o'sha shu vaqt davomida 15 sentyabrgacha chet el fuqarolariga nisbatan Rossiyadan ma'muriy chiqarib yuborish, administrativ udvariniya kabi shunaqangi choralar ko'rilmaydi, deportatsiya choralari ko'rilmaydi, olingan hujjatlar annulirum bo'lmaydi.
shuning uchun sababiki buni imkoniyati yo'q, ya'ni kim yo'llar yopiqligi sababli bunga imkoniyat yo'q. Va kimda o'sha Rossiyadan chiqib ketish hududiga qaror qilingan bo'lsa, ular ustida kimda ustida hukm qilingan bo'lsa, kimni Rossiyaga kirish taqiqi bo'lsa, ularga shu 15 sentyabrgacha chiqib ketishga talab qilinadi ulardan, chunki o'zi haqiqatan buni ham imkoniyati yo'q. Ya'ni shunaqa imkoniyatlar berilyapti ularga. Ko'p savollar patent to'lovi haqida. O'rtada 3 oy patentga to'lov to'lanmagan. Endi qanday davom ettiriladi? Bu narsa o'zi umumiyanda Ichki ishlar vazirligini ko'p har xil javoblaridan chalkashlik kelib chiqyapti va bilamizki, joylarda o'sha inspektorlarga, o'sha joylardagi ishlab turgan Ichki ishlar vazirligini xodimlarida har xil talqin qilinishi odamlarni boshini aylantiryapti desa to'g'ri bo'ladi. Aslida shu paytgacha tushuntirilgan holat bo'yicha, ya'ni kim 15-martdan keyin to'langan, 15-martdan keyingi davrga to'langan o'sha patent to'lovlari 15-iyundan keyin hisoblanib, keyingi davrga hisoblanishi aytib o'tilgan. Buni hattoki oddiyroq, soddaroq qilib tushuntirish maqsadida kimning patenti muddati 15-iyundan keyin tugagan bo'lsa, shu tugagan kundan boshlab shunga 93 kun qo'shiladi va 93 kun qo'shilgangacha, ya'ni kim patent to'langan hisoblanadi deb aytishgan edi. Endi bu qanday tushuntirish mumkin? Yana ham soddaroq aytadigan bo'lsak, patentning muddati qachon tugaydi? Patent muddati yo olingandan 1 yildan keyin tugaydi. Ya'ni kim misol uchun siz o'tgan oyning aprel oyi, o'tgan yilning aprel oyida olgansiz, 20-aprel deylik. O'sha 20-aprelda tugagan, mana o'shinga 93 kun qo'shib qo'yishni aytib o'tilgan. Yoki ikkinchi holat tugashini patentini qachonki patent to'lovini qilishingiz kerak, har oyda misol uchun o'sha 20-chisi to'layapti deb aytadigan bo'lsak, biz ham misol albatta to'lay 20-chisi tugab turgan deb aytadigan bo'lsak, to'lamaganingizdan keyin ertasi kundan boshlab patent muddati tugagan hisoblanadi. Ya'ni siz martda 15-idan boshlab shu 20-aprelgacha bo'lgan davrni to'lab kelgan to'lovlaringizni 15-iyundan keyin o'tkazadigan bo'lsangiz, xuddiki shu tugagan 20-aprelga 93 kun qo'shilgandek o'sha davr to'g'ri keladi. Ya'ni kim o'sha 20-aprelga yana 93 kun qo'shiladi, undan keyin davomida to'lash kerak. Lekin bu narsalar albattaki MVDni hozir saytidan yozilgan, bir qancha bizni tanishlarimiz ham, barcha yurtdoshlarimiz ham o'zlari bevosita xatlar yozishib, o'sha Ichki ishlar vazirligidan bunaqa rasmiy javoblar olishgan, shunaqa yozilgan edi. Negadir kechagi berilgan Ichki ishlar vazirligining tushuntirishida bu narsa yo'q, yana shu narsa olib tashlangan. Va shu narsa bir qiziqarli holat bo'lyaptiki, endi albatta bu narsani shu paytgacha rasmiy javob berilganligi uchun bu narsani bekor qilib bo'lmasa kerak. Bundan tashqari, umumiyanda o'zi vaqtida to'langan patent to'lovi o'zidan yo'qolib qolishi mumkin emas. Sababiki, prezident farmonida e'tibor berish kerak bo'lgan narsa o'sha 15-martdan keyin shu patentning muddatini o'tish vaqti to'xtatilgan. Ya'ni kim o'sha ko'zini tushuntirganidek, 15-martdan keyin 15-iyun keladi degan gap aytilgan. Ya'ni kim bu narsa oradagi 3 oy yo'qib ketishi kerak va barcha tiqilgan to'lovlar undan keyingi davrga o'tishi kerak. Bu ya'ni kim davlatga to'langan bu avansiy soliq o'zidan yo'qolib ketishi mumkin emas. Shundan kelib chiqib, tushunishim bo'yicha biz birinchi navbatda shu shunaqa tushuntirishimiz bor. Undan tashqari Ichki ishlar vazirligi tomonidan bel olingan rasmiy javoblar bor va Ichki ishlar vazirligining o'zining saytida bergan rasmiy tushuntirishlari bor. Shundan kelib chiqib, shularga biz tayanib yurtdoshlarimizga shu tugagan patentning tugagan kuniga 93 kun qo'shish kerak edi va undan keyin to'lashni boshlash kerak deb aytganmiz. Lekin yana bitta qo'shimcha maslahatim bor. Hozirgi kunda shu narsalar bir aniqlik kiritilib, to'g'ri bo'lguncha, ya'ni kim bugun, mana 16-iyun kuni bir oylik to'lovni to'lab qo'yish mumkin. Buni hech qanaqa zarari yo'q. Bu hammasi avansli to'lovlar. Ertaga baribir o'sha undan keyingi davrga to'lov hisoblanib ketaveradigan narsa. Faqatgina hozirgi kunda hozirgi aniqlik bo'lmagan davrda bu narsa ba'zi bir muammolarni oldini olish mumkin. Degan bir maqsadda to'lab qo'yish mumkin xolos. Hududlardagi migratsiya markazlari migrantlar bilan to'lib, uzun qator navbatlar bo'layotganini yozishyapti. Registratsiya muddati uzaytirilishi uchun migratsiya markazlariga borish shartmi? Borish shart emas, lekin uzatirib olsa ham bo'ladi. Endi barcha bu yerda ko'proq ish beruvchilar, undan tashqari fuqarolarning o'zlari ham o'zini bir qanaqadir muammoni oldini olish maqsad qilinayotgan harakat bu narsa, chunki shunaqangi bir aniq javoblar bo'lmaganligi, javob ham o'zi kechagi farmon ham kechga yaqin chiqdi, ya'ni kim bir kun qolganda oxirida chiqdi, odamlarga bir yetarli tushuntirish berish imkon bo'lmadi yuristlar tomonidan ham, davlat tomonidan ham va umuman tushuntirish yaxshi amalga oshirilmaganligi, shu paytgacha nimaki davlat tomonidan chiqqan bo'lsa shunaqangi joylarda muammo bilan amalga oshirilganligini hisobga olib odamlarda qo'rqish paydo bo'lgan, ish beruvchilarda ham xuddi shu narsa. Ya'ni kim hozir mayli shunaqa prezident farmonida shunaqa yozilib qo'ygan bo'lgani bilan ertaga
ko'chaga chiqqanda politsiya xodimlari tomonidan muammo bo'lmaydimi, vaqti nima bo'lmaydimi, ularni jamiga tortmaydimi degan narsalar. Ish beruvchilar bo'lsa, shunaqangi tekshiruvlar paytida katta-katta jarimalardan qo'rqib, o'zining xodimlariga har ehtimolga qarshi mayli cho'zilgan bo'lsa ham, lekin borib registratsiyani o'zini ham qog'ozda ham cho'zdirib olinglar degan maslahat bergan bo'lishlari mumkin. Shundan kelib chiqqan, aslida qonun olganda bu hech qanaqangi cho'zishga ehtiyoj yo'q. Bunga bir talab yo'q hech qanaqangi. Tushunarli. Yurist sifatida hozirgi vaziyatdan kelib chiqib, migrantlarga maslahatingiz? Tushunishim bo'yicha eng katta hozirgi kunda migrantlarning o'zi muammosi pandemiya boshlangan davrdan boshlab menga kuzatib borgan bo'lsam, shularda eng katta muammo odamlarni vahimaga tushib qolishlari. Birinchi mana o'sha kasallik oqibatida nima bo'ladi, ishsizlik oqibatida nima bo'ladi degan narsa, yo'llar ochilmasligini bilish. Endi hozir hujjatlar bilan bog'liq vahimalar, mana hamma muammolar asta-sekin bilan yechilib kelinyapti. Yo'llar ham ochilish oz qoldi, xudo xolasa 1-2 oy ochilib ketib qolsa kerak. Mana boshida patent to'lash kerak ekan, to'lash kerak emas ekan deb ham juda ko'p tortishuvlar boshlar bo'ldi. Oxiri borib to'lash shart emasligi mana tushunib yetildi hamma narsaga. Ya'ni kim o'zidan o'zi hech qanaqa muammo yo'q, yo'llar yopiq. Sizga nisbatan hech qanaqangi bir jiddiy chora ko'rish ilojisi yo'q. Suv to'qqanlik bo'lgan qilish ilojisi yo'q. Joylarda shunaqangi har xil noto'g'ri tushunishlar bo'lishi mumkin, lekin qaysiki davlat tashkilotining vakili shunaqangi noto'g'ri talab qilib turgan bo'lsa, iloji boricha ularni o'sha kimligini bilib olish kerak, yozib olishga harakat qilish kerak va undan keyin ularni ustidan shikoyat qilishga, ularga nisbatan chora ko'rishga imkon paydo bo'ladi. Vahima qilmaslik kerak. Biz hech qaysi bir jinoyat qilganimiz yo'q, qonunni buzganimiz yo'q, faqat davlat bergan o'sha tushuntirgan holatda harakat qilinyapti. Ya'ni o'sha patent to'lash bo'yicha ham, registratsiya qilish bo'yicha ham prezident ukazida yozilgan narsani aytyapmiz. Patent to'lovi bo'yicha ham ichki ishlar rasmiy davlat organi hisoblangan ichki ishlar vazirligini o'zini bergan rasmiy tushuntirishlari, javoblari bo'yicha amalga oshirilyapti. Shuning uchun menim shuncha vahima qilmaslik kerak, ortiqcha harakat qilmaslik kerak, ozgina sabr qilinsa, bularni ham tushuntirib, oxiriga yetib qoladi.